Hech kim joyidan qimirlamasin, hammani qo'lga olinglar. To'xta. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qimirlama. O'zi zo'rg'a qimirlagan edim. Onalarni himoya qilish jamiyati yetib keldi. Uyalmaysanmi sen shunaqa narsalar qilgani? Man bu yo'lga adashib kirib qoldimda. Tekshiring. Toza. Siznikimi? Ha, bizani oshxonamizdagi kartoshka. Oyijon, kechiring. Qizim, nimaga yerga tekkandan keyin hadeb bizani uyga kelib narsa olib ketaverasizlar? Majbur bo'ldim telefon qilishga. Bu maniki, uyimdan olib kelganman. Bo'ynimga qo'yaman deb o'ylamang, baribir tan olmayman. Ko'ramiz. Ekspertiza xulosalariga ko'ra, piyoladagi barmoq izi onaga tegishli. Piyola onaniki. Dadasi, chiqing, qizlaringiz urushib qo'ying, nima degan gap bu? Man chiqolmayman, o'tgan safar kiyimlar olib ketdi bular. Sizga kichik endi kuyovingizga beraman deb. Voy, mani sho'rim qursin, nima degan gap bu? Ro'molcham qani? Mana bumi, xola? Onaizor, man bu ishni bilmay qildim, onajon. Man tapchikam? Ikkinchi poy qani buni? Mana xola, hamma qoshiq vilkalarga chip o'rnatdik, endi qayerdalar ko'rinib turadi bemalol. Rahmat, o'g'lim, yaxshiyam sizlar bor ekansizlar. Olib chiqing jinoyatchilarni, biz bor ekanmiz, hech qaysi erga tekkan qiz o'z uyida narsa olib ketolmaydi. Удлинитель qayerda qolibdi ekan, ey? Qaytib bunaqa narsalarni yutmang. Oshqozonga zarar bu. Kerakli buyum edi-da.